assalomu alaykum hurmatli alobat akademiyasining va pruiali o'quv markazining o'quvchilari sizlar bilan birgalikda bugun biz macroielts nuqta com saytidagi ma'lumotlardan foydalangan holatda IELTS writing task bar bargrafning introduction muqaddima qismi va overall umumiy xulosa beriladigan qismini birgalikda o'rganamiz bizning darsimiz asosan to'rt qismga bo'linadigan bo'lsa biz bugun shularning ikkitasini o'rganib chiqamiz avvalo bargrafning namunasini ko'rib olishimiz kerak quyidagicha namuna berilibdi demak the the chart below shows the percentage of young people at in six countries in countries thechtperae and 2007. ya'ni bunda aytilibdiki quyidagi grafa 2000 minginchi va 2007 ming 6 ta mamlakatda universitetlarda o'qiyotgan yosh insonlarning foizini ko'rsatyapti deb biz diagrammaga diqqat bilan e'tibor qaratib chiqishimiz kerak E'tibor chiqishimiz so'ngra esa birma bir qanday yozilish usuli qay usullardan foydalangan holatda yaxshi yozish mumkin degan savollarga amiz birgalikda birinchi gap muqaddamani yozish bilan boshlanadi muqaddama asosan qanday yoziladi desa birinchi navbatda diqqatni biz chizmaga qaratishimiz kerak chizmadagi ma'lumotlarni hammasini inobatga olishimiz kerak ikkinchi navbatda biz ma'lumot bilan gapirishni o'rganishimiz kerak agar e'tibor bergan bo'lsangiz chizmada eng kichigi 38 ni tashkil qildi ya'ni italiyaning 38% yoshlari 2000 yilda universitetga borganini tashkil qildi va uchinchi navbatda esa biz uni ma'lumotlardan foydalangandan keyin yozib boshlashimiz kerak interraction hamesha perifraza bilan boshlanadi perifraza qilolsangiz bajaringu agar perifraza qilish qo'lingizdan kelmasa kichik o'zgarishlar qiling ya'ni sifatni otga o yanglishdak otni fe'l fe'lni ot shunaqa shakllarda bersangiz bu ham per hisoblanadi ana endi birinchiga qanday bo'lishi mumkin degan holatga biz quyidagi berilgan namunaga e'tiborimizni qaratishimiz kerak The graph illustrates the proportion of yos from six countries tuingin universities in two and two bu perifraza qilingan gapning namunasi birinchi gap quyidagicha bo'lishi kerak endi esa biz ikkinchi gapning qanday yozilishiga diqqat qilamiz ikkinchi gapda overall yoziladi ikkinchi hamda uchinchi gaplar overall bilan ifodalanishi kerak demak overall qanday yozamiz desa biz avvalo overallni yozish uchun har bir yilda mana bu yerda ikki minginchi yil ko'k rang bilan berilibdi malla rang bilan ikki ming yettinchi yil ber biz ikki minginchi yildagi eng yuqori natijani olamiz yetmish finlandiyda va undan keyin ikki ming yettinchi yildagi eng yuqori natijalmiz yetmish sakkiz pollanda endi mana shuni birgalikda ifodalaymiz buni birgalikda ifodalashimiz while bog'lovchisini ishlatish orqali olad sababi 2000 ming va ikki ming yettinchi bir xil emas ikkalasi bir biridan turlicha farq qiladi ana endi namuna variant qanday bo'ladi desa biz aytamiz ollgvcountris that among the given countries, Finland has the maximum proportion of youth enrolled in universities in the 2000 thousand while in 2007, the maximum percentage was from poland bu ikkinchi gapning namunasi edi ana endi biz ikkinchi gapda e'tibor berlik katta ko'rsatkichlarni inobatga oldik ana endi uchinchi gapga kelganda biz quyidagicha amalni amalga amali oshiramiz ya'ni har bir davlat uchun belgi qo'yib chiqishimiz kerak ko'tarilyapti yoki tushyapti ya deb masalan ko'tarildi tushdi ko'tarildi tushdi tarzda yoki teng o'zgaremas ana endi mana shu narsalarni hammasini inobatga olgan holda uchinchi gapda ifodalashimiz kerak o And in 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 overall -it there was change in the proportion of youth enrolled studying in universities in all the countries except Finland. bu yerda aytilyaptiki hamma mamlakatda o'zgarish bo'ldi faqat finlandiyadan tashqari finlandiyada hech narsa o'zgarishsiz qoldi demak hamma o'zgarishni o'z ichiga qamrab olib gap ham tashkil topdi shunday qilib bugungi video darsimiz o'z nihoyasiga yetdi agar sizga video mavzur kelgan bo'lsa kanalga obuna bo'lishni va kanalimiz yonidagi obuna bo'lish yoki подписаться tugmachasini bosib qo'yishni unutmang ma'lum bir savollaringiz bo'lsa izohda yozib qoldirishingiz mumkin